Bahmut uchun shiddatli janglar 2023-yil 20-aprel. Bahmutda Wagnerning hujum otryadlari tranzit mehmonxonasi hududini to'liq tozalashdi va shu bilan Ukraina qo'shinlarini temir yo'l bo'ylab temir yo'l stantsiyasi yaqinidagi pozitsiyalardan uzoqlashtirdi. Lifning g'arbiy qismida Ukraina qurolli kuchlarining muvaffaqiyatsiz qarshi hujumlariga urinishlar qayd etilgan. Shimol tomonda Wagneritlar Levanevskiy, Abarona va Pobedi ko'chalari bo'ylab oldinga siljishmoqda. Hozir Janubda Levanevskiy ko'chasidan Chaykovskiygacha bo'lgan garajlar maydoni uchun janglar davom etmoqda. Hudud jiddiy muhandislik to'siqlari tizimi bilan jihozlangan, bu esa uning hujumini murakkablashtiradi. Pobedi ko'chasidagi ijtimoiy idora binosidan ko'chib o'tgan hujum otryadlari suv omborining janubida nazorat zonasini kengaytirib, Xromovo tomon harakatlanishdi. Rossiya askarlari Xromovo Chasvyar trassasida Ukraina qurolli kuchlarining 93-chi mexanizatsiyalashgan brigadasi mudofaasiga muvaffaqiyatli kirib borishdi. Ayni paytda to'g'ridan-to'g'ri yo'lda va yaqin atrofdagi o'rmon kamari yaqinida shiddatli janglar davom etmoqda. Ukraina qurolli kuchlarining Bakhmutdagi pozitsiyasi jiddiy murakkablashdi va agar hozirgi hujum davom etsa va Slavyansk va Chasvyardan qarshi hujum urinishlari bo'lmasa, Ukraina qurolli kuchlari butunlay haydab chiqariladi. Ukraina qurolli kuchlarining qo'shimcha bo'linmalari Kramatorskka ko'chirildi. Konstantinovka yaqinidagi Novodimitrovkada HIMARS raketalarini uchirish uchun pozitsion maydon jihozlandi. Ukrainalik polkovnik Bakhmutda o'q-dorilar yo'qligidan shikoyat qilmoqda. Bu qurolli kuchlarni o'z pozitsiyalaridan chekinishga majbur qiladi. Ularni urush uchun bizda snaryadlar yetarli emas va men askarlarimiz hayoti bilan to'layotganimizni tushunaman, dedi 93 brigada qo'mondoni Pavel Palisa Washington Post nashriga. Shahar chekkasida joylashgan ukrainalik minomyotchilar snaryadlarni ratsionga solishlari kerak. Ular kuniga 6tagacha o'q uzatdilar. Gazetaning qayd etishicha, Kiyev vaziyatni barqarorlashtirish uchun Bakhmutga bir necha bor elita bo'linmalarini joylashtirgan, ammo harbiylarga ko'ra so'nggi kunlarda front chizig'i borgan sari beqaror bo'lib bormoqda. Avvalroq Washington Post AQSh razvedka xizmatlarining sizdirilgan ma'lumotlariga tayanib, Washington Kiyevni Ukraina qurolli kuchlarining shaharni o'rab olish ehtimoli haqida ogohlantirgani va uni tark etishni taklif qilgani haqida xabar bergan edi. Yaqin bir necha hafta ichida Germaniyaga 31 Amerika Abrams tanklari keladi. Ular ukrainaliklarni tayyorlash uchun ishlatiladi. Bu haqda AQSh mudofaa vaziri Lloyd Austin bugun Ukraina mudofaa bo'yicha aloqa guruhining 11-chi yig'ilishidan so'ng o'tkazilgan matbuot anjumanida ma'lum qilgan. 250 nafar ukrainalik askarning mashg'ulotlari Grafenvyor poligonida bo'lib o'tadi. 1-2 hafta ichida boshlanadi. Tanklarga texnik xizmat ko'rsatish ishlari tugagandan keyin va 10 haftagacha davom etadi. Kremennaya yaqinidagi kuchli Malka. Bu Ukraina va Rossiya urushida ishtirok etayotgan Rossiya qurolidir. 2022 yil fevralgacha katta kalibrli artilleriya uzoq vaqtdan beri eskirgan va zamonaviy urushda foydasiz bo'lgan degan fikrni tez-tez eshitish mumkin edi. Ukrainadagi janglar buni hisobdan chiqarishga hali erta ekanligini ko'rsatdi. Ushbu tizimlardan biri Pion o'zi yurar qurollarining modernizatsiya qilingan versiyasi bo'lgan 2S7M Malkadir. Ular g'arbiy, markaziy, janubiy va sharqiy harbiy okruglarning artilleriya brigadalari bilan xizmat qilmoqda va hozirda Ukraina hududida juda qo'l kelmoqda. Xususan Malka 37 km masofaga 203 mm kalibrli 110 kg'dan yuqori portlovchi parchalanuvchi snaryadni uloqtirishga qodir. Har bir boshpana bu kuchli o'q-dorilar bilan uchrashuvdan omon qola olmaydi. Hech bo'lmaganda Svatova Kremennaya chizig'ida dushman buni juda yaxshi tushundi. Maxsus harbiy operatsiya xronikasi 2023-yil 20-aprel voqealari. Belgorod ustidan Rossiya aerokosmik kuchlarining Su-34 bombardimonchi samolyotidan aviatsiya o'q-dorilarining g'ayritabiiy tushishi sodir bo'ldi. Keyingi portlash natijasida turar-joy binolari vayron bo'lgan, kamida 2 fuqaro jarohatlangan. Ukraina qo'shinlari Bryansk viloyatining Lomakovka qishlog'iga yana minomyotdan hujum uyushtirdi. Kupyansk sektorida butun front chizig'i bo'ylab artilleriya duellari va pozitsion janglar davom etmoqda. Sinkovka hududida dushmanning qo'poruvchilik va razvedka guruhi aniqlanib yo'q qilindi. Wagner jangchilari Bakhmutni qanotlaridan yopish operatsiyasini davom ettirmoqda. Shimoli-g'arbiy chekkada oldingi otryadlar dushman mudofaasini bosib o'tib, Xromovo yo'liga yaqinlashdi. NATO Ukrainada urush boshlangandan beri 55 milliard dollar miqdorida harbiy yordam ko'rsatdi. Mojaro boshlangandan beri Shimoliy Atlantika alyansi Ukrainaga 55 milliard dollar miqdorida harbiy yordam berdi, dedi AQSh mudofaa vaziri Lloyd Austin. Avvalroq Shimoliy Atlantika alyansi bosh kotibi Jens Stoltenberg NATO davlatlari allaqachon Kiyevga taxminan 150 milliard yevro miqdorida harbiy yordam berganini aytgan edi.
Litva 160 milyon euroga NATO samolyotlari joylashgan aerodromni modernizatsiya qiladi. Litva harbiy havo kuchlarining Zoknyay aviabazasi infratuzilmasini rivojlantirishga investitsiyalar 5 yil ichida NATO a'zolarining qiruvchi samolyotlari Boltiq bo'yi davlatlarining havo hududini himoya qilish uchun rotatsiyada joylashgan bo'lib 160 milyon eurodan oshadi. Ulardan 50 milyon euroga yaqini NATO tomonidan ajratiladi. Buning uchun o'z samolyotlariga ega bo'lmagan Boltiq bo'yi mamlakatlari osmonidan nazorat ularning NATO ittifoqchilari tomonidan amalga oshiriladi. 2004-yildan beri rotatsiya asosida alyansga a'zo mamlakatlar jangchilari Zoknyay bazasida joylashgan. 2014-yilda missiyaning ikkinchi qismi Estoniyadagi Amari